bo'lsa, ekspertiza noto'g'ri, 2 soatda qanday jigar sirozi bo'lib o'lishi mumkin? Bu yangi O'zbekistonda qonun yo'qmi? Yo betti prezidenti boshqami? 4 kishi vahshiylarcha boyvachani bolasi urib o'ldirdi, 3ta bolasi yetim qoldi. Pul bilan qutulib yurishibdi mana ochiqlikda. Qo'qirchoqni urib o'ldirgan deb urib o'ldirishibdi. Men kelganimda mana yerda mashina bor edi, bu yerda mashina. Keyin bu yoqda UAZ'ing mashina bor edi mana. Bu yoqda. Bu taraf orqa tarafdan o'sha sheriklari Anvar ismli shaxs qochib ketdi. Akam mana bu yerda yotuvdi. Tepaga qarab Niva mashinani oldi baloni, UAZ'ing mashinani oldi baloni. Bu yoqda orqa baloni yoqda, akam bu yerda o'sha o'rtasida mana yergacha kirib qolgan. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, mana shu videoni maksimal darajada qo'llab-quvvatlab like bosib o'z fikrlarini yozib qoldirishni unutmanglar. Like bosib fikrlarni yozib qoldirishingizning sababi do'stlar, buni so'rashimdan asl maqsadni aytib o'tmoqchiman. Agarda sizlar like bosib fikrlarni bildirib kommentariyaga yozib, videoni gruppalarga, yaqinlaringizga tashlab beradigan bo'lsangiz, Telegram, WhatsApp, Imo, qayerga bo'lsa ham tashlab beradigan bo'lsangiz, video kerakli joylarga yetib borib, ana keyin mana shu muammo ustida kerakli tashkilotlar ishlaydi. Qo'lingizdan kelgancha videoni tarqatish esdan chiqarmanglar. Siz u bizni qo'limizdan keladigan narsa yoritib, ko'rsatib, kerakli joyga yetkazib berish. Ana undan keyin qisqachagina reklama. Kimda kim sportga qiziqadigan bo'lsa, futbol, voleybol, basketbol, pari match sizlarga imkoniyat yaratgan holda yangitdan akkaunt ochib, registratsiyadan o'tgan odamlar, mana registratsiyadan o'tish sizlarga ko'rsatilib turibdi do'stlar. Telefonda oddiygina ro'yxatdan o'tish, mana ko'rib, bemalol ro'yxatdan o'tib 7 milliongacha bonus yutug'i egasi bo'lishingiz mumkin do'stlar. Omadinglarni bersin, parimach bilan g'alaba qozonishda davom etinglar. Ana endi videoni dalish tomosha qilamiz. Assalomu alaykum hurmatli prezident. Men Faxriddin va Yorqinoy Mamajanovna. Sirdaryo viloyati Sayxunobod tumanida yashayman. Meni ukam Mirzayev Odiljonni 2021 yil 18 iyun kuni uyidan olib chiqib ketib, 4 kishi vahshiylarcha o'ldirgan. Ularga na qonuniy jazo bo'lyapti, na prokuratura yordam beryapti. Hech qaysi yordam berayotgan yo'q. Hurmatli prezident, sizdan o'tinib so'rayman. Sizni shuncha qarorlaringiz, shuncha qonunlaringiz betta inobatga o'tayotgani yo'q. Boy boyga boqyapti. Bunaqa zamonlar o'tib ketgan-ku. Hurmatli prezident, sizdan o'tinib so'raymiz. Sizdan yordam so'rayman. Sayxunobod tumaniga yo prezident boshqa bo'lganmi? Nimaga hech kim qaramayapti? Bitta gulday bola o'lib ketsa, nimaga endi boylar yashash kerak? Kambag'al bunday qiynalish kerak. Qonun yo'qmi ularga? Hurmatli prezident, sizdan qonuniy jazo berishingizni so'rayman. Iltimos qilaman. Bizni shuncha qonunlaringiz, shuncha qarorlaringiz bizni Sayxunobod tumanimizga yetib kelmayapti. Yo betti prezidenti boshqami? Sizdan iltimos qilaman, hurmatli prezidentimiz. Kambag'alni ishi e'tiborga olinmayapti. Ekspertiza sud qarorlari hech qaysi qonunda ko'rsatilmayapti. Ekspertiza noto'g'ri xulosa berilgan. Jigar sirozi beribdi. Soppazoq odam 2 soatda qanday jigar sirozi bo'lib o'lishi mumkin? Bu ekspertizadagilar qonun yo'qmi bularga? Jazo yo'qmi bularga? Ekspertiza noto'g'ri chiqarilgan. Hurmatli prezidentimiz, shaxsan o'zingiz shug'ullanishingizni sizdan iltimos qilamiz. Biz bechoralarga ham yordam beradigan prezidentimiz bor-ku. Nahot bitta odamni taqdiri o'yin bo'lsa, boyvachchalar o'ldirib ketsa, kambag'al kunini ko'rolmay o'ladimi? Na prokuraturalar, hech kim yordam bermayapti. Dodimizni kimga aytamiz? Bu yangi O'zbekistonda qonun yo'qmi? Yangi O'zbekistondagi qonunlar Sayxunobod tumaniga yetib kelmayaptimi? Iltimos, mana shu ishni ko'rib berishingizni sizdan iltimos qilamiz, hurmatli prezident. Men Sayxunobod tumanida, Sirdaryo viloyatida, Nurobod mahallasida yashayman. O'rtoq prezident, sizga murojaat qilaman. 18 iyul kuni o'g'limni ishxonasiga olib borib o'ldirib qo'yishdi. 4 nafar shaxs: Nazir, Vali, Anvar, Ali, Rahim, Bahodir degan bolalar olib borib ishxonasiga mashinamni remont qilasan deb uydan olib chiqib ketib, urishib o'ldirib qo'yishdi. Hech kim hech narsa degan yo'q, bemalol yurishibdi. O'sha shaxslar hammasi bizning mahallada yashaydi. Ularni ko'rgan sari yuragim otilib ketyapti. O'zimni qayerga qo'yishni bilmayapman. Prezidentim, oldin xudodan keyin sizdan iltimos qilaman.
از شخصلرگه برنسه قلیب قیان جنایتلرنه بوینگه آلستن هیچ قیسی یا تومن پرگراتورسی یا که ترگوچسی یا محله کمتیتیدن هیچ کم کیگن یوک نما بولیبسن نما قلیبسن دب سورگینم یوک bir bechorani bolasi yurib ketsin yo'lga ko'milib qolgan boyvachalari bolasi pul bilan qutulib yurishibdi mana ochiqlikda hech kim olib borib qamagan ham yo'q bizga yordam bering o'rtoq prezident sizdan iltimos qilaman faqat sizsiz yalinib yolvaraman sizdan iltimos ishlarimizni ijobiy hal qilib bering ko'rgan sari ularni yuragim yonib ketyapti ochiq yo'l bo'lsa kirib ketay deyman osmon uzoq ekan nima qilishimni bilmayapman boyvachcha qarindoshimiz yo'q deb shunaqa qilib o'ldirib go'rga ko'mizib qo'yishveradimi qo'qirchoqni urib o'ldirganday urib o'ldirishibdi sizdan iltimos yordam bering sizdan o'tinib so'rayman ular hammasi ochiqlikda yuribdi ishini qilib yuribdi hech narsa bilmagandek hech narsa qilmagandek ochiqlikda yurishibdi hech kim kelib qamoqqa ham olgani yo'q so'roq javob ham qilgani yo'q bizni ham olib borib so'roq javob qilgani yo'q mahalladagilar ham nima bo'lyapsan degan yo'q boshqa joydagilar ham o'zbekistonda qonun qoidalar qayoqqa qarab ketyapti odamlar suv soyga boqar boyboyga boqar bo'lishdimi nima balo bo'lishdi bilmay qoldim o'rtoq prezident sizdan iltimos yordam bering iltimos o'g'lim yunib ketdi uchta bolasi yetim qoldi kim nima bo'lyapti degan yo'q hech qaysinisi sizdan iltimos qilaman iltimos o'tinib so'rayman yordam bering yordam bering urib urib o'ldirib ketaveradi boyda bolasi mazza qilib yashaveradi bitta kambag'alni bolasi go'rga kirib ketaveradimi hech narsadan hech narsa yo'q bir umr remont qilib mana shularni moshinasini bekorga tuzatib berdi yetgan oqibati shu bo'ldi urib o'ldirishdi nazir degan bola urib o'ldirdi shu boyvachchani bolasi mani bolamni yetgan oqibati shu bo'ldimi bekorga moshinasini tuzatib keladi bekorga zapchas olib kelib qo'yib beradi uni malayi bosdiku bolam u ham odamni bolasi edi itni bolasi emas edi urib o'ldirib qo'yishgani sizdan iltimos yordam bering yordam bering assalomu alaykum men Faxriddinov Alisher marhum Mirzayev Komiljonni pochchasi bo'laman marhumni yuvishda ishtirok etganman yuvish davomida yuvchiga yordam beradigan vaqtimda qaynim Komiljonning jarohat izlari bor edi boshida nima uchun bu bunday ekan deb e'tibor bilan qarasam ekspertiza vaqtida kesilib tikilgan qorinlari ham xuddi shunday kesilib tikilgan baribir shunda ham bosh tomonini ushlab valey qilganda shu jarohat izlari sezilar sezilmas darajada bilinardi bu jarohat izlari qayerdan kelgan nima uchun bosh tomoni kesilgan shuni biz hamon tushunmayapmiz sizlardan bu jarohat nimadan kelib chiqqanini nima uchun kesilganini ijobiy ko'rib chiqishlaringizni talab qilamiz murojaatingiz davomida haqorat tuhmat birovni kamsitish bo'lmasin bu ijtimoiy tarmoqqa chiqadi qonun oldida jazolanishingiz mumkin rozimisizlar rozimiz